Avvalambor, assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ko'p akalarimiz suv nasoslar so'rashyapti. Suv nasoslarimizdan yetib keldi. Солярка li variantda so'ragan akalarimizga 100 litrali солярка li variantimiz nasoslarimizdan yetib keldi. Soatiga 200 tonna suv tashiydi. Motorlari keladigan bo'lsak, motorlar 92 motor bilan jihozlangan, statorga zavod bo'ladi. Xo'p, расход lari 600 grammdan 1 litrgacha расход qiladi, akalar. Komplektda nimalar bor desalar, komplektda, hop, klapanlari bo'ladi, o'zi bilan хомут lari bo'ladi и 20 metr shlankasi bo'ladi, пожарный shlankasi. Akalar, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 700 dollar. Доставка lar kelishilgan holatda qilib beramiz. Tayyor variantda солярка li so'raganlarga. Анджанский so'raganlarga анджанский larimizdan yetib kelgan, akalar. 200 talik, 150 talik variantisidan bor, aka. 150 taligimiz tayyor komplekt holatda, akalar, 650 dollar. 200 talik so'raganlarga 200 taligimiz 750 dollar. Komplektida ключ набор i, klapini, ramasi tayyor holatda bo'ladi. So'ruvchi, chiqaruvchi shlankalari отдельный. Kimga kerak bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib beramiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qonda.